Pazanda kelinjonlar shodtamsizlar. Qaynona oyijoningiz erta yurishim bor kelinposhsha, ko'rinishi shohona, lekin kamxarj shirinlikdan tayyorlab bering desalar, bilmayman deb uyaltirib qo'ymang. Shu shirinlikdan albatta tayyorlab bering. Tuxumga shakar solib, yaxshilab aralashtiramiz. Salat yog'idan solamiz. Alohida idishga qattiqqa soda solib aralashtiramiz. Tuxumli massaga qo'shamiz. Quruq massalarni alohida idishda aralashtiramiz. Un, razrihitel, kakaoni solib aralashtirib, yo'q massaga solib bitta massa qilib olamiz. Duxovka listiga pergament solib, massani yarmini solamiz. Oldindan qizdirilgan duxovkaga pishirib olamiz. Pishganini cho'p tiqib tekshirib olamiz. Ikkinchi yarmini ham pishirib olamiz. Ko'rjlarni yaxshilab sovutib, chetlarini tekislab kesib olamiz. Ko'rjlarni yaxshilab soviguncha krem tayyorlaymiz. Xona haroratidagi saryog'ni yaxshilab oppoq bo'lguncha ko'pirtiramiz. Oq va qora zgushyonkadan solib, yaxshilab ko'pirtiramiz. Ko'rjlarni propitka qilib, ustiga kremdan surib, ustiga xohishga qarab banan, yer yong'oq qo'yishimiz mumkin. Menda olchali konfet tayyorlab oldim, shuni surdim. Ikkinchi ko'rjni yopib, ustini propitka qilib, krem surib, o'z fantaziyamizga qarab bezatamiz. Kamida 1 soatga xolodilnikka qo'yib, oyijoningiz yurishlariga berib yuborasiz. Podpisatsiya bo'lib, like bosib qo'ying. Birga ajoyib taomlar tayyorlaymiz.